Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bizni darvoza olamini aziz kuzatuvchilari, Xudo xohlasa, sizlarga yangilik darvozalarni chiqarishda, Xudo xohlasa, 2025-yil aprel oyida darvoza narxlarini bir qator tanishtirib o'tamiz. Xudo xohlasa, kimgadir ma'qul keladigan bo'lsa, darvozalarimiz pastdagi 0151 raqamlariga aloqaga chiqishlari mumkin. Yo'q bo'lsa, kanalga подписка bo'lib qo'ysangiz, Xudo xohlasa, yangilik darvozalarni ko'rib, chiqarib boramiz. Xudo xohlasa, kimga qanaqa variantdagi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, masalan, bizda hozir videoda beshta, oltita darvoza chiqaradigan bo'lsa, katalogimizda 200 dan ortiq borda. Telegram, WhatsApp orqali chiqadigan bo'lsalaring, kataloglar tashlab beriladi. Boshqa variantlar ham, materiallari bilan, Xudo xohlasa, tanishtirib, chiroyli qilib, kelishgan holatda, narx navolar kelishgan holatda. Bunaqa скидка pikidka degan narsa yo'q bizda, chunki bir реальный darvoza, реальный narx navo и hech kim ziyon qilishni xohlamaydi. O'zini ishlatilgan materialdan chiqarilgan holatda darvozalarimiz narxiga стоящий, sifati garantiyali, garantiyalarni beramiz. Olib borib, доставка, установка larigacha chiroyli qilib qilib beramiz. Sizlarga bir qator darvozamizni tanishtirishda davom etamiz. Mana, birinchi darvozamiz high tech fasondagi darvoza. Bu darvozani kanalimiz kuzatuvchilari ko'p biladi. Bu darvozadan juda ko'p chiqarganmiz. Xudo xohlasa, uni o'zgacha qilib, ikkitasini birgalikda, Dubay fason va high techni birgalikda qovushtirgan holatda chiqardik. O'rtasiga o'sha qorni yumaloq Appleni anaqasiga, logotipiga o'xshagan lista turib, ikkita chekkasiga Dubay fasonni listidan qilib, нержавейка larni yopishtirganmiz. Нержавейка lari o'sha garantiyali 0,9 нержавейка, лобовой germetikda yopishtirilgan, qora глянцевый holatda bo'lgan. Darvozamizni размер i 3,5ga 3,5 bo'lgan. Kimga boshqa variantdagi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa ham, chiqarib beraveramiz. Endi bu размер i 3,5ga 3,5, bu ham заказ ga tayyorlangan, endi reklama uchun qo'yib turibmiz. Kimgadir boshqa variant kattaroq bo'lishi mumkin размер i, kimgadir kichikroq bo'lishi mumkin, размер ga qarab chiqaveradi. Darvozamizni bir kvadrati 700 000 so'mdan chiqarib beryapmiz hozir butun O'zbekiston bo'ylab. Xudo xohlasa, bizni manzilimiz Namangan, Jidakapa. Xudo xohlasa, chiroyli qilib olib borib, установка larni qilib beramiz O'zbekiston bo'ylab. Bir kvadratini 700 000 so'mdan. 700 000 so'mdan deganda nimalar kiradi? Ho'p, 700 000 so'mdan siz nimalarga to'laysiz? И 1,2 listga, 6ga 4 profilga, yondorlari 8ga 6, taglari sakkizda швеллер, как положено, moshina kirganda, boshqa balobatlar bo'lganda ezilmaydi, chirimaydi. Darvozani o'ta скромный holatda chiqqan. Buni bir kvadrati 700 000 so'm. Mana shu turishi endi 12,25 kvadrat hisoblanadi. Bu 8,5 million so'mga olib borib, mana shunaqa размер bo'lsa, 8,5 millionga olib borib o'rnatib, chiroyli qilib qilib beramiz. Endi размер ingiz kattaroq bo'lsa, kattaroq pul chiqadi, kichkinaroq bo'lsa, kichkinaroq. 10 kvadrat bo'lsa, 7 million so'm pul bo'ladi. Ho'p, keyingi darvozamiz 2024-yilda o'ta хит darajasiga chiqqan listli, ikki qavatli, шумка li darvozamiz. Bu darvozani endi ta'rif tili ojizu, chunki listlari o'ta baquvvat holatda. 1,8 плюсовой listdan birinchi qavat и гибка qilinadi ikkinchi qavat, и karnizlari ham buniki 45 gradus karniz, suv kelganda suv прямой tushib ketaveradi. Mana bu joylari ham ikki qavatli, taglari 10lik швеллер da bo'lgan, yondorlari 10ga 10 baquvvat стенка dan bo'lgan. Bu darvozamizni размер i 3,5ga 3,5 bu ham. Ho'p, kimgadir yo'q shu bu yoqadi, kimgadir u yoqadi. Bu o'ta скромный holatda taroq qilib belgilangan, soqqa bo'lardi oldin, bunda soqqani o'zgartirib, taroq qilib chiqarilgan. O'ta любой remontga tushib ketaveradigan darvoza и puliga ham стоящий, и штамповка larimiz ham puliga стоящий, bu ham puliga стоящий. Bular 15-20 yil xizmat qilsa, bu 40-30 yil xizmat qilib beraveradi, chunki endi material стенка si qalinlashgani sari. Buni material стенка lariga keladigan bo'lsak, listlari 1,8 плюсовой listda ikki qavat bo'lgan. Ho'p, endi bir kvadrati buni, Xudo xohlasa, 1 200 000 so'mdan O'zbekiston bo'ylab qilib beryapmiz. 1 200 000 so'mdan, shu eng full materialda. Agar sal parashroq ham bo'laveradi desangiz, ozmon narxidan kelishtirib beradi yoki undan ham qalin varianti, menga eng premium качество da, eng premium materiallardan ishlatib desangiz, narxi yana стоящий ko'tariladi. Mana shu darvozamiz 14 700 000ga tayyor bo'lgan, 1 200 000 so'mdan bir kvadrat. Keyingi darvozamiz, hop, shaxmat рифлёнка deyiladi buni. Soqqalarni qo'yib, chiroyli qilib, tilla ranglarni sepganmiz. Bu ham мокрый asfalt, как положено, грунтовка larga urilgan и bunga ham o'ziga yarashgan holatda нержавейка lar chiqarganmiz. Tevalari фрамуга li, lazerda kestirilgan, havo o'tadi и yorug'lik tushib turadi darvozaxonangizga. Buni ham размер i 3,5ga 3,5. Bu ham заказ ga tayyor bo'lingan. Endi standart размер ko'pchilik 3,5ga 3,5 qo'yadi. Kimdir, masalan, kattaroq qo'yadi, kimdir kichkinaroq qo'yadi. Endi uyda holatdan kelib chiqib qo'yadi. Bu darvozamiz ham, xudo xohlasa, taglari 8 швеллер, yondorlari 8ga 6. Hop, profillari 6ga 4, listlari 1,3 стенка da bo'lgan. Hop, darvozamiz bir kvadratini 750 ming so'mdan bitirib beramiz buni. Chunki bu ham ручной работа da. 750 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab chiroyli qilib olib borib o'rnatib beramiz. Keyingi darvozamiz Afsona fason. Bu ham ikki qavatli, шумка li variantda bo'lgan darvozamiz. Ho'p, darvozamiz ikki qavatli bo'lishiga sabab, chunki mana joylarni гибка da buktirib, orasini шумка qilib, стекловата solib, mana bu joylari ham шумка, bu joylari ham шумка va joylari ikkinchi qavati. Полный ruchkalari ham o'ziga yarashgan holatda qilingan. Buni ham buniki yondorlari швеллер bo'lgan, полный. И listlari ikki qavatli, 1,8 плюсовой listda bo'lgan. Taroq fason deydi, taroq qilib ajratilgan и buni размер i 3,30ga 3,5 metr buniki. Buni bir kvadrati 1 350 000 so'mdan tayyor bo'ladi buniki. Xudo xohlasa. Kimgadir undan ham arzonroq variantda darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana штамбовка darvozamiz bor mana. 3,20ga 3,20, 10 kvadratli darvozamiz mana shu. 10 kvadratli darvozamiz kimgadir endi arzonroq variantda kerak desangiz, mana shu darvozamiz 500 ming so'mdan bir kvadrat. И yondorlari 8ga 4, profillari 6ga 4ga 4 buniki. Qolgan hammasiga 6ga 4 ishlatganmiz, bu 4ga 4 ishlatilgan mana. 4ga 4 ko'rib turibsiz. Bu endi qulayroq variantda chiqqan. Listlari 1,2, lekin profillari 4ga 4. Taglari швеллер, yondorlari 8ga 4, 8ga 6 emas yoki 8ga 8 emas. Buni ham kimlardir full variantda qilinadigan bo'lsa, 600 ming so'm, 650 ming so'mdan chiqadi bir kvadrat. Краска larga garantiya. Buni listlarni yog'ini chiroyli qilib yuvib, tozalab, 646 vaziyatda suvlarda yuvib, и грунтовка larni sepib, или краска urilsa, buni ham xizmatini нормально qilib beradi. Xudo xohlasa, kimga shunaqangi variantdagi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastdagi Darvoza olami adminiga bizga aloqaga chiqsangiz, ishlaringizni sifatli qilib bitirib beramiz. Musofirdagi aka ukalar ham bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, ishlarni chiroyli qilib bitirib beramiz. WhatsApp, Telegram orqali ochsang, bundan ham ortiq 100, 200 dan ortiq kataloglar tashlab beramiz. Ko'rib, o'zingizga yoqqan variantlarni tanlab qilsangiz, pulini narx navo kelishilgan holatda, ma'lum bir narsa yo'q. Endi materialni стенка sidan kelib chiqib kelishamiz. Material parashroq tanlasangiz, puli ham parashroq bo'ladi. Qalin full materiallar tanlasangiz, puli ham fullroq bo'ladi. Hammalaringga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.